Dadajon tiring. Dadajon tiring. Dadajon tiring. Assalomu alaykum O'zbekiston ahli. Bizning yangiligimiz bor. Renat akamizni Hindistonga yuboryapmiz jigarni almashtiralik uchun. O'zlarini ayollari jigarlarini bermoqchi. Birinchi videoyimizda, ya'ni 2 oy oldin Ehson yig'ishimizdan oldin o'zlarini opalari jigarlarini bermoqchi edi, lekin opalarining jigarlari kichkinaligi uchun ayollar jigari to'g'ri keldi. Operatsiyaga hozir Toshkent aeroportidan Hindistonga yuboryapmiz. Inshaalloh sizlar bilan birgalikda mana shu summani yig'dik va mana shu bir oilani xursandchiligiga erishdik. Hozir bizdagi bo'ladigan summa 28 ming dollarni tashkil qiladi va hozir jigarlari to'g'ri kelyapti, lekin qonlari to'g'ri kelmayapti. Mana shu qon uchun ham 5 ming dollardan 10 ming dollargacha summa ketadi. Hozir bizga kerak bo'ladigan summa plus minusi bilan 5 ming 6 ming dollar pul kerak bo'ladi. Va mana shu summada sizlar bilan birgalikda albatta yig'amiz va mana shu summa yig'ilgandan keyin inshaalloh operatsiya jarayonlari tugatilib va aeroportdan kutoladigan videolarni qo'yib boramiz. Renat akamizni har doim kuzatib borishni istasanglar, bizani Telegram kanal ochib qo'yganmiz, ya'ni Telegram guruh ochib qo'yganmiz. Har kuni videolar tashlab boriladi. Mana shu kanalda, mana shu guruhda kuzatib borsanglar bo'ladi. Bizani qo'llab-quvvatlab, like bosib videolarimizga baddicha qilganlardan Alloh rozi bo'lsin va mana shu videolarimizga ham like bosinglar, kuzatib boringlar. Bundan ham ko'p yaxshiliklarni qilishda sizlar bilan davom etamiz. Avvalambor assalomu alaykum butun vatandoshlar, butun O'zbekiston xalqi, butun musulmon xalqimiz, qishloqdoshlar, Qazog'i qishlog'i, hammalaringizdan minnatdorman. Men juda xursandman. Mana shunaqa nima bo'lganidan, lekin bunaqa kutmagandim. Mana Xudo xohlasa mana Toshkent xalqaro aeroportidan Hindistonga uchib ketyapmiz. Menga shunchalik yordam qilgan insonlardan men butun umr qarzdorman. Hammasiga rahmatlar aytaman. Juda ham minnatdorman. Mana bolalarim, farzandlarim sizlardek saxovatpesha inson bo'lishlarini xohlayman. Borlaringizga shukr. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, qishloqdoshlar. Hammalaringizga katta rahmat aytaman. O'tgan safar aytgandim, bloger ukamiz kelgandan keyin bizni nima deydi, oilamizda xursandchilik boshlangandi. Mana o'sha xursandchilik davom etyapti. Sizlarni sharofatlaringiz bilan mana ukamni nasibsa Hindistonga operatsiya uchun olib ketyapmiz. Hammangizga minnatdorchilik bildiraman. Qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun, ehson qilganlaringiz uchun hammalaringizga rahmat aytaman. Mana shu bloger ukamga ham katta rahmat aytaman, Shahbozjonga. Juda ham katta bizga kuch berdi, motivatsiya berdi. Mana shu ukamni hayotga qaytishiga, o'ziga ishonch uyg'onishiga katta kuch berganligi uchun sizlarga, mana shu bloger ukamga ham rahmat aytaman. Hammalaringizni qilgan ihsonlaringiz Alloh dargohida qabul qilsin. Nimaiki niyat qilgan bo'lsalaringiz, hammalaringiz niyatlaringizga yetingizlar. Inshaalloh yaxshi kunlarda yaxshi xabarlar bilan kelish nasib ro'za aylasin hammamizga. Hammangizga rahmat.